Tangachalarga o'xshar ekan. Demak, pullar haqida gaplashamiz. Qarzdorlikdan charchab ketdim. Qanday qilib qutulay degan savol kelibdi. Azizlarim, agarda siz e'tiborni faqat qarzdorlikka qaratsangiz, demak siz qarzdorlikdan hech qachon chiqa olmaysiz. Kirib imkoniyatlaringizni ko'rib chiqing, qog'oz oling va men nimani mazza qilib bajaraman va nimani bajarsam pul topa olishim mumkin deb yozib chiqing va bularni 100 taga yetkazsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Balkim yaxshi pishirarsiz, balkim yaxshi tikarsiz, balkim enaga bo'la olarsiz, balkim kompyuterda ishlarsiz. Xullas, o'zingizni barcha qo'lingizdan keladigan ishlar ro'yxatini tuzasiz va shularning ichidan 5 tasini tanlab olasiz. Agarda hali menda bunaqa narsalar yo'q, men kasb olishim kerak desangiz, bu ham to'g'ri. Demak, siz o'zingiz qiziqqan kasbga yo'nalishga o'qishingiz kerak bo'ladi va o'sha kasbni davom ettirib pul topishingiz kerak bo'ladi. Nima bo'lganda ham siz faqatgina qalb kasbingizni toping va o'shanda sizga pullar keladi. Pul bloklaringizni aniq topish uchun shaxsiy sessiyamga yoziling yoki bir raqamini yozsangiz, men sizga bepul dastlar silkamni yuboraman.